Assalomu alaykum barchaga. Koreyadan alangali salomlar. Biz yana O'zbekistonga Dona va Optimga kosmetika chiqarishni boshladik. Hozir videomizni oxirigacha ko'rsangiz, kosmetikalarimiz dona narxlarini aytib ketaman. Donaga sotadigan narxlarimizni Optimga xarid qiladiganlar Telegram gruppamizda narxlarni kelishamiz. Agarda bizdan 500 ming so'mdan oshiq kosmetika zakaz qilsangiz, viloyatlarga dostavka xizmatini tekin qilib beramiz. Narxlarni aytib o'taman. Bizda o'sha mashhur xurum kollagenimiz 2 oylik, buni ko'pchilik biladi, hozir juda ham mashhur bo'lgan. 260 ming so'mdan dostavkasi bilan 260 ming so'mga nima jo'natib beramiz viloyatlarga pochta qilib. Keyin laktofitlarimiz, videomiz cho'zilib ketmasligi uchun faqat narxlarni aytib ketaman, hammaga narx qiziq. Laktofitlarimiz 160 ming so'mdan. Keyin kollagenlarimiz, ko'pchilik so'raydigan kollagenlarimizdan 190 ming so'mdan. Mana bu laktofitimiz ozdiruvchi, juda ham zo'r, bu ham 220 ming so'm. Keyin gultationli botoni ko'p so'raladigan, ko'p sotiladigan bozor chiqqan kollagenlarimiz bular. Mana shu ko'rib turgan mahsulotlaringiz juda ham yaxshi sotilyapti, donaga ham, optimga ham. Xo'p, bunisi donaga 130 ming so'mdan. Ichida 1 oylik bo'ladi buni. Narxlarni aytib ketmaganlarim Telegram gruppamizda yozaman. Ko'pchiligi hayajonlanganda narxlarni esimdan chiqarib qo'yaman. Ayollarimizga shamollashiga shunaqangi svetcha bo'ladi. Pachkasida 6 dona bo'ladi, 60 ming so'mdan. Keyin Levelishda shunaqangi duxisdan chiqqan. Hidi juda ham zo'r ekan.